Assalomu alaykum. Bu video murojaat qizlarga bo'ladi, ayollarga, ya'ni mana bu ayollar narsasi, женский, mana ular. Mana boshiga taqadigan endi bu mana. Bu ayollarki, mana ular ham ayollarki, заколка lar mana. Mana ular ham. Bizda testosteroni past bolalar bormi? Bunaqa rezinka заколка larni bir chachini o'stirib, orqaga bunday qilib qadashib olyapti. Opalar, aytinglar bunaqa bolalarga, bizniki deb chiqinglar mana u. Заколка lar bizga tegishli. Женский bu deb aytinglar. Bunaqa qilsanglar boru. Ertaga u bolalarchi eringlarni ham olib qo'yadi, ishonaveringlar. Erkak bo'l.